Bir tadbirkor menga murojaat qilyapti. Aytayaptiki, bitta do'konimiz bor, mana do'kon. Tovar sotamiz. Qo'shnimiz bor, do'konchi. Faqat bizga hiyla ishlatyapti. Qanaqa hiyla desa, men tovar sotib olyapman, falon kompaniyaning tovarini olib kelyapman, sotyapman. Uni masalan 100 so'mdan olyapman, 120 so'mdan sotyapman. Misol deylik, summasi endi esimda yo'q. 120 dan sotyapman deydi. U raqobatchim do'kon qo'shni do'kon xuddi shu narsani bir donasini olib kelyapti, bir dona. Do'koniga qo'yapti. Kelgan klientga aytayaptiki, bu deydi narxi 100 so'm deyapti yoki 110 so'm deyapti. Tushunyapsizmi? 100 so'm deyapti xolos narxini. Men o'zi olgan narximni o'zi 100 so'm deyapti. Lekin klient kirib kelyapti do'konga, bu narxlar nech pul deyapti. Buni 100 so'mligini aytayapti-da, keyin buni yomonlayapti-da. Mana bu narsani oling deyapti. Keyin shu klient do'konimga kirganda shu narsani so'rasa 120 ming manda turibdi deydi. Hochini buni sotib olmaydi. Kim tushunyapti? Shunda dedi, bu hiyla qilyapti, ana uni yomonlab, narxini yana arzon qilib berdi menga 120, menga sotilmayapti, nima qilsam bo'ladi? Keyin dedik, hiyla bilan hiyla javob qilamiz. Quyidagi hiylani ishlatamiz. Aytdim, 10 ta sherik topasan, 100 topasan, odamingni topasan, do'konga kiritasan, kiritgandan keyin narxini necha pul deysan, 100 so'm deydi, olaman deysan. Tushunyapsizmi? Olaman deysan. U sotmaydi bu narsani. Chunki bitta olib kelgan. Sotmayman degandan keyin to'palan qilasan. Bir marta shu ishni bo'ldi, keyin ikkinchi odamingni jo'natasan. U odam so'ragandan keyin bermaydigan keyin u ham to'palan qiladi. 10 ta to'palan qiladigan bo'lsa, u odam aytadiki, bu metod ishlamaydi deydi.